Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnelhamdülillahi nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. İnnehu men yehdihillahu felamudille leh ve men yudlilhu felahadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahü vahdahu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabatih. وَمَنْ اِحْتَدَى بِهَدِهِ اِلَى يَوْمِ الدِّينِ ثُمَّ اَمَّا بَعْدِ A'raf suresinin 88. ayeti de Allah etedi. قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعِيبُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا Şuayb Aleyhisselam'ın kavmiden mütekebbirlere ettiler kettileri. Ey Şuayb! Seni ham, sen bilen birge iman keltirgenler de ham, biz şaharımızdan quvib çıkaramız. Yoki bizning milletimizge qaytasizlar dediler. Yani A'rof surasining 128. ayetinde Allah aytadi: "İnnel arda lillahi yurisuha men yasha'u min ibadihi vel aqibatu lil muttaqin." Albatta yer Allohnikidir. Uni bandalaridan xohlaganlarga meros qiladi. Oqibat taqvodorlar uchundir. Yana A'rof surasining 89. oyatida Robbana iftah baynana va bayna qavmina bil haqq va anta khayrul fatihin. Ey Robbimiz, biz va qavmimizning o'rtasini haq bilan o'zing oramizni ochiq qilgin. Sen orani ochiq qiluvchilarning yaxshisidirsan. Yana Josiya surasining 10. oyatida min varoihim jahannam. Bu kafirlerinin ortlarında hali cehennem var dedi. Ve Taha suresinin 74. ayeti de La yamutu fiha ve la yahya. Dozaktaki kişi onda na uladı ve na ki yaşaydı dedi. Bugün 25. iyun 2024 yıl İbrahim suresinin 4. kısmı. Bu kısımdaki mavzular kafirler müminlerde yurtlardan quvib çıkışları. Ularni dinlaridan qaytarishga harakat qilishliklari, tahdidlari. Ikkinchi mavzu yer Allohniki ekanligi. Hech kimning otasini mulki emas bu yer. Kim Allohga bandalik qilsa, ana o'shanga beradi Alloh bu yerni. Uchinchi mavzu ochiq qilishlikda Allohdan so'rashliklari. To'rtinchi mavzu ora ochiq bo'lgach qiyomatda ham oralar ochilib kofirlar jahannamga ketishligi. Beshinchi mavzu o cehennemdeki ularning azobları ne ulup ulaydigan, ne yaşap yaşalaydigan holatda bo'lmasliklari ular. Yani ne yaşaydı, ne ulaydigan holatda bo'ladi. O'tgan darsda 12. oyatni yakunladik. Unda payg'ambarlar va mu'minlar Allohga tavakkal qilishi gapirildi. Nima uchun da'vatdan keyin Allohga tavakkal qilish gapirilyapti? Buni tushuntirdik. Chunki da'vat qilgandan keyin albatta azor kelarkan, azorda esa Allohga tavakkal qilibgina o'tilinadi undan. Shuning uchun payg'ambarlar aytgandiki, va ularning so'zlaridan Alloh bizga naql qilib aytdiki, va alallohi falyatawakkalil mutawakkilun. Endi tavakkal qiluvchilar Allohgagina tavakkal qilsin degandi. Mana o'sha so'zlarini payg'ambarlar so'zlarining tasdig'i endi bugun 13. oyatda zikr qilinadi. Kofirlar haqiqatan zulmni boshlashgan. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا وكافر بولغان кишлар пайғамбарларга айттиларки қасам ки сизларди биз ерларимиздан қуб чиқарамиз ёки сизлар бизнинг миллатимизга қайтасизлар дедилар кофирлардан бир гапни эшитасиз биз жаҳолатга маърифат билан кўришамиз деди лекин бир марта икки марта ўзларича бир илмий суратда haqqa raddiyalar berib turishadi-da, qarshisa baribir odamlar ergashaveryapti. Haqqa ergashyapti odamlar ya'ni, ularga ishonishmayapti baribir. Ana shundan keyin ular alamidan kuch ishlatishga o'tishadi. Qayerda bo'lsa musulmonlarni yo qamash yoki quvib chiqarish, haydab surgun qilib, deportatsiya qilish yoki o'ldirish va hokazo zulmga o'tishadi. Bu qadimdan kelayotgan Allohning sunnati ekan. Hech qachon botil haqqi qarshisida ilmiy kurash bilan kurashib chidolmaydi.
chunki kuni bitadi agar ilmiy kurash bilangina kurashsa. Shuning uchun ular albatta keyin kuch ishlatishga o'tishadi. Mana shu narsa hozir zikr qilinyapti. Bu payg'ambarlar bilan dushmanlar o'rtasida ham bo'lgan holat ekan. Endi faqat oyatda bir nuqtaga e'tibor bering. Va qala allazina kafaru. Kofir bo'lganlar aytdilar. Yuqorida oyatda payg'ambarlar bilan ularda o'sha kofir qavmlari haqida gapirilar ekan. Qalu qalu deb kelardi. Ya'ni payg'ambarlar ham aytdilar. Shu payg'ambarlar degan joyga kelmasda ular aytdilar deb kelardi. Kofirlar haqida gapirilganda ham kofir bo'lganlar aytilmasdan ular aytdilar deb kelardi. Nima uchun bu yerda qalu demasdan, ya'ni ular aytdilar demasdan qolallazina kafaru kofir bo'lganlar aytdilar deyilyapti. Nega ular deyish o'rniga kofir bo'lganlar degan so'z alohida ta'kidlab zikr qilinyapti? Buni tafsir ilmida at-tasrih fi maqomil izmar deydi. Ya'ni ular deyish o'rnida ochiq ism aytish kofir bo'lganlar degan bir nomni. Buni birinchi sababi mana shu quyida keladigan gaplar va fe'llar kofirlardangina sodir bo'lar ekan. Agar qayerda mana shunday bo'layotganini ko'rsang, bilginki ular kofirlar degani. Ya'ni iymon keltirganlarga qarab yo jimgina yashaysan bizni ichimizda, yo chiqib yo'q bo'l, ket, yoki ketishga ham qo'ymaydi ba'zan. Qamaymiz seni deydi. Qachon ana shunday haqni ovozini o'chirishga harakat qilish yoki bizni yurgan chizgan chizig'imizdan chiqmay yo'limizda yurasan deb shart qo'yishdi. Ko'rsang bilginki buni kim qilar ekan? Allazina kafaru, kofir bo'lganlar qiladi buni. Ana shu ma'noni ifoda qilish uchun qolu demasdan qol allazina kafaru degan so'z zikr qilinyapti. Demak, hech qachon bu kofir zoti haqni tinch qo'ymaydi. Ba'zi odamlarda shunaqa tushuncha borki, sen indamay yursang, ular ham indamaydi deydi. Bekoringni aytibsan. Chunki ular botildan kun ko'radi. Botildan kun ko'rayotgan odam uni botilini yakson qilayotgan narsa kelganda indamasang ham indaydi. Chunki aks holda uni kudib bitadi. Ana shuning uchun payg'ambarimizga birinchi vahiy kelganda yoq varaqatim navfal nima degan? Qaniydi qavming seni quvib chiqarayotganda yoningda bo'lsam degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech kofirlarga yomonlik qilmaganlar vahiy kelishdan oldin. Kofirlar ham hammasi payg'ambarimizni yaxshi ko'rardi, amin odam deb vahiy kelishdan oldin. Shuning uchun ajablanganlar, avomu xurijiyahum qavm meni quvib chiqaradimi deganlar. Varaqa aytganki, maja ahadun bimisli majita bi illa udi va uziya. Bu sen keltirgan narsani kim olib kelgan bo'lsa, albatta unga adovat qilingan, albatta unga azob berilgan degan. Bu o'zgarmas qonun ekan bu. Mana qarang, shuning uchun mavzu avvalida o'qidik. Shuayb alayhisalomga qavmi nima deb tahdid qildi? Lanukhrijannaka ya Shuaybu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Ey Shuayb, seni ham sen bilan birga iymon keltirganlarni ham shaharimizdan quvib chiqaramiz yoki bizni millatimizga qaytasan degan. E'tibor bering. Sen payg'ambarmisan deyuvchilar chiqadi ba'zan. Payg'ambarlarga xosmas ekan bu. Seni ham deyishgan. Sen bilan birga iymon keltirganlarni ham deyishgan. Hammamizni shaharimizdan quvib chiqaramiz. Yoki bizni millatimizga qaytasan deb shart qo'yishgan. Lut alayhissalomga va u kishining ahli baytlari, u kishiga iymon keltirganlar shularga qavm aytgan so'zni qarang. Akhriju ala lutim min qaryatikum. Bu lutni xonadoni bilan qo'shib shaharlaringdan chiqarib yuboringlar degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bekofirlar nima qildi? Va idyam kurubika alladina kafaru liyusbituk aw yaqtuluk aw yukhrijuk. Bu kofir bo'lganlar sizga shunaqa makr qilishadi, yo sizni ushlab qolib qamashdi, yoki sizni o'ldirishni, yoki sizni chiqarib yuborishliklarini degan. Demak, bu sunnat hamma payg'ambarlar va iymon keltirganlarda o'tgan va hozir ham davom etyapti. Shuning uchun faqat hozir bir qonunlar o'zgardi-ku endi dunyoda davlatlarda o'zlaricha bir davlat fuqarosi, boshqa davlat fuqarosi degan gaplar chiqdi. Ana shuning uchun deportatsiya deydi buni. Boshqa davlatda bir fuqarosi boshqa davlatga borib bir da'vat qilayotgan bo'lsa, musulmon bo'lsa ham u davlatdagi odamlar, bu ham musulmon yo'q, sen boshqa davlat fuqarosi ekan, deportatsiya qilamiz seni yurtingga deydi. Chiqaraveramiz seni deydi. Lekin u majbur o'zining yurtiga boradi, o'zining yurtidagilar esa uni qayerga chiqarib yuboradi? Chiqarib yuborishga joyi yo'q, shuning uchun uni qamashadi shundan keyin. Shuningdek, ba'zi xalqdagi insonlardan ham eshitasiz. Inson deyishga ular agar loyiq bo'lsa, yo'qmasa chiqib ket bizni yurtimizdan, bu bizni yerimiz bu deydi.
Bizde içimizde ekstremistlerge joy yok. Bizde yerimizde vahabilerge joy yok. Bir Uzbek'de yeri, bir Türk'te yeri, bir Arap'te yeri deyip hammasi xuddiki yer onun otasının mülküdek diniga amal qilaman degan odamlarni o'sha yerdan chiqarib yuboraman deydi. Ana shu narsalar hammasi bu kofir bo'lgan odamlardan sodir bo'lar ekan. Dinga amal qilaman degan odamni yerdan chiqarib yuborishga harakat qilish. Ikkinchi sababi shu kofir bo'lganlar degan gap ochiq aytilayotganligini o'tgan ummatlardagi hodisagina emas bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni zamonlardagi kofirlarga tegirib gapirilyapti. Chunki Qur'onda o'zi ko'pincha kofir bo'lganlar deyilsa, ana shu Qur'on tushayotgan zamondagi kofir bo'lganlar nazarda tutiladi. Bu degani o'tganlar kofir emas edi yoki kelajakda kelmaydi kofirlar degani emas, lekin Qur'on uslubi shunaqa. Masalan, Al-Kafirun degan surada ham Qul ya ayyuhal kafirun. Birinchi o'rinda shu Qur'on tushayotgan zamondagi kofirlar maqsad qilingandi. Demak, payg'ambarimizni zamonidagi kofirlar maqsad qilinyapti. Kimdir aytishi mumkin, unda payg'ambarlarga aytdilar degan hech qanday tushunamiz buni. Payg'ambarlar yo'q edi-ku Rasulullohning zamonida, bitta payg'ambar bor edi. Chunki bitta payg'ambarga kofir bo'lish hamma payg'ambarga kofir bo'lish. Buni mana Qur'ondagi oyatlari tafsirlarida aytdik. Kazzabat qawmu Nuhinil mursalin deydi. Nuh qavmi payg'ambarlarni yolg'onga chiqardi. Aslida bitta payg'ambar Nuhni yolg'onga chiqarishgan. Lekin hammasini yolg'onga chiqargan hisoblanadi. Keyin aytadiki, va qolalladina kafaru lirusulihim. Ana shu kofir bo'lganlar payg'ambarlarga aytdilarki, lanuhrijannakum. Qasamki biz sizlarni chiqaramiz. Qasamki degan gapga urg'u berilgani sababi ular bu narsalarni juda ham ta'kidlab aytishadi. Biz qasam yod qilamiz mana shu narsaga. Ont ichdik. Mana shu narsa biz zimmamizda. Biz qattiq kirishdik degan balantparvoz gaplarni eshitasiz-ku. Ana shu lanuhrijannakum degani. Lanuhrijannakum min ardina. Biz yerimizdan sizlarni quvib chiqaramiz. Savol: yer kimniki? Alloh aytganki, innal arda lillah. Yer Allohniki degan. Chunki Alloh yaratgan bu yerni va insoniyatni yerga tushirgan ham Alloh. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men yerda xalifa qilib insonni yarataman degan Alloh. Modom yer Allohniki ekan, uni insonga bergan ham Alloh. Endi o'sha yerda inson Alloh bergan yerda Allohning hukmi bilan yashash kerakmi? Ana shundagina bu yer uniki bo'ladi. Aks holda yer uniki emas, otasining mulki emas uni yer. Ammo bu johillar, kofirlar, munofiqlar o'sha yerda kimdek qoni to'kilganligi uchun o'sha yerni meniki deb o'ylar ekan. Ana shuning uchun bizning yerimiz deb gapiradi. Xo'p, sendan oldin kimning yeri edi u yer? Hamma qayerdandir kelib qolgan bu yerga. Hech kimni otasidan qolib, otasidan qolib bu uni mulkiga aylanmagan. Hatto shu otasidan qolgan bo'lsa ham oxiri o'sha otasini otasiga ham kim bergan u yerda? Alloh bergan. Shuning uchun ham bu da'vo botil da'vo. Yer bizniki deyish, yer Allohniki. Innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi. Yer Allohnikidir, Alloh bandalardan xohlagani uchun meros qilib beradi degan. Ya'ni kim agar bandalikni qilsa Alloh o'shanga beradi yerni. Bu o'zbekning yeri, bu turkning yeri, bu arabning yeri degan gap yo'q, yer Allohniki. Allohniki deganda aytayapmiz, Alloh kelib yashamaydi yerda. Lekin Allohning dini bilan yashaydiganlarga beraman degan. Ana buni tasdig'ini qarasang, tarix mobaynida ko'rasan. Mana bugungi turk davlati shularni yeri kimniki edi? Bizantiya imperiyasiniki edi. Nimaga egallab oldi turklar kelib yurdi? Allohning hukmi bilan bir muddat yerni boshqargani uchun ular Alloh ularga berdi mana shu yerlarni. Bo'lmasam ular mana o'zimizga o'xshagan shu sharqiy Turkiston taraflarida yashab yurgandi ular ham. Demak, yer ana shunaqa. Kim Allohning hukmi bilan boshqarsa, o'shanga Alloh uni beradi. Qachon boshqarmay qo'ysa, yana olib qo'yadi. Boshqa boshqaradiganga beradi. Mana Falastin yerlari kimniki edi? Amoliqalar degan xalqlar bor edi, zolim tog'utlar, jabobiyaralar. Ular shu zolim tog'utlik qilib yerda zulm qilgandan keyin Alloh u yerlarni olib Bani Isroilga berdi. Va avrasnallazina stud'ifu masharaqal ardi va mag'aribaha. Ana shu bechora qavmga yerning mashriqlari va mag'riblarini meros qilib berdik dedi. Ular buzilgandan keyinchi musulmonlarga olib berdi. Baytul Maqdis yerlar musulmonlarniki bo'ldi. Musulmonlar Allohning hukmi bilan boshqarganda musulmonlarda qoldi. Keyin bir muddatlarda albatta Alloh bir tanbih tarzida u musulmonlardan yaxshi bo'lib qolgani uchun emas, salibiylar ana yerda egallashligiga Alloh bir taqdir qildi. Bugun kelib esa yahudiylar u yerlarni yana qaytib egallab olishligini taqdir qildi. Bu ular musulmonlardan yaxshi bo'lib qoldi degani emas, musulmonlar aksincha diniga qaytsin uchun.
Muhimi yer Allohniki, uni Alloh solih bandalarga meros qilib beradi. Keyin aytdilarki, shu kofirlar aytishyapti, ya'ni yo bizni yurtimizdan sizni quvib chiqaramiz, deyapti payg'ambarlarga. Aw la ta'udunna fi millatina. Yoki sizlar bizning millatimizga qaytasizlar. Millat degandan maqsadlari ularni qadriyatlari, milliy diyonatlari, ana shu maqsad qilingan. Urf-odatlari. Demak, ularni fikriga ko'ra payg'ambarlar ularga qo'shilib iymon keltirganlar ularni milliy qadriyatlarini tark qilishgan. Ularni dinidan chiqqan ular, milliyligidan. Ana shuncha shuni shart qilishyapti. Yo chiqib ket biz yurtimizdan, yoki bizga o'xshab, odamlarga o'xshab biz ichimizda millatimizga qaytib yashaysan, debdi. Mana bu gapni ham hozir ham eshitasiz. Bizni milliyligimiz bor. Bizga arablarni kiyimi kerak emas. Masalan, hijob arablarni kiyimiymiş. Bu milliyligi o'zini o'sha atlas ko'ylagini kiyish kerak ekan. Bizni milliyligimiz bor. Soqol bizni milliyligimizga to'g'ri kelmaydi. Milliyligimizda mo'ylov qo'yib yuriladi. Hammani ana shu milliyligiga qaytaramiz deydi. Bo'lmasam daf bo'l, bor Arabistonda yasha deydi. O'sha Arabistonga chiqib ketaman desangiz ham ushlab qolmaydi baribir. Qo'ymaydi o'shanga ham. Alamzadalarda bular chiqib ketsa ham qo'ymaydi, yashagani ham qo'ymaydi. Qadimgi kofirlar bulardan yaxshiroq bo'lgan ekan, qani yo chiqib ket yoki milliyligimizga qayt deyishar ekan. Hozirgilarchi chiqib ketsangiz ham qo'ymaydi. O'tirsangiz ham qo'ymaydi. Faqat un milliyligiga qaytishingiz kerak, o'sha bitta shartni qo'yadi ular. Bizning millatimiz esa nima? Alloh oyatda aytgan millata bal millata Ibrohima hanifa. Ibrohimning hanif millati ana shu haqiqiy millat degan. Kimda kim agar bu millat Ibrohimdan boshqani istasachi, biz o'zbeklik millatimiz, bizni qirg'izlik millatimiz deb millatchilik qilsachi, man yarg'ubu an millat Ibrohim illa man safiha nafsa. Kim Ibrohim millatidan yuz o'giradi, bu o'zini o'zi ahmoq sanagan inson degan Alloh. Nima u millating chunki seni? Nima u millat aslida? Millat Alloh istagandek bo'lib yashashlik haqiqiy millat. Bu narsani qoyim qilgan kishi esa Ibrohim alayhissalom. Ana shuning uchun nasroniylikda ham, yahudiylikda ham, boshqa ham, arabda ham, qirg'izda ham, o'zbekda ham emas. Oting Ibrohimni millatiga qaytinglar degan Alloh. Ana shunga ergashinglar. Ittabiyo millati Ibrohima hanifa degan. Ibrohim millatiga ergashinglar, kim undan yuz o'girsa o'zini o'zi ahmoq qilgan odam bo'ladi. Endi ular aytishyaptiki, bizning ana shu millatimizga qaytasizlar. Bugun bir gaplarni eshitasiz, adashganlarni to'g'ri yo'lga qaytarishimiz kerak deyishadi. Ularni nazarda adashganlar bu haq yo'lga o'tgan musulmonlar. To'g'ri yo'llaridan maqsad bo'lsa, ularni o'sha botil millatlari haq yo'liga kirgan musulmonlarni ular o'sha o'zlarini botil millatlariga qaytarishni istashadi. Zardushtiylikdan qolib ketgan sarqit millatlariga. Bu qadimdan kelayotgan kofirlarning odati ekan. Payg'ambarlar va ularga qo'shilib iymon keltirganlarni to'g'ri millatdan o'zlarini o'sha botil millatlariga qaytarishga harakat qilish. Ularni bir podshohlardan eshitasiz, ana shunaqa sehrgar mullalariga aytishadiki, kim bitta adashganini to'g'ri yo'lga qaytarsa, men o'zim uni hajga jo'nataman deydi masalan. Ayni mana shu kofirlarning qilgan ishi ekan. Dinga haqiqiy kirgan kishilarni o'sha botil o'zlarini millatlariga qaytarishga harakat qilish, bu qadimdan kelayotgan alladina kafaru kofir bo'lganlarning uslubi ekan. Yana bir narsaga e'tibor bering. Arab tilida bir narsadan bir narsaga qaytish ila so'z bilan ishlatiladi. Aslida ya'ni. Shunga ko'ra oyatda la ta'udunna ila millatina bo'lish kerak edi. Millatimizga qaytasizlar, ga degan so'z arab tilida ila so'z bilan keladi odatda. Nima uchun oyatda ta'udunna ila millatina demasdan ta'uduna la ta'udunna fi millatina deyapti? Fi so'zi bilan kelgan. Fi degani bir narsani ichiga kirib ketish degani, botib qolish degani. Bundan yana bir foyda chiqadi. Bu kofirlarga qo'yib bersang, sen ularni millatiga shunchaki qaytishingga ham ular rozi bo'lmaydi. Sen ularni o'sha botil millatiga, botil jamiyatni ichiga botib qolishing kerak ular rozi bo'lish uchun. Xuddiki bir axlatga botgan odamdek ana shunday botib o'tirishing kerak o'sha jamoatni ichida. U jamoatki botilga asoslangan jamoat, botilga asoslangan millat, millichilik. Ana ularda o'sha harom harishi bormi, fisqi fasodi bormi? Hamma narsada jamiyatni ichida sen singib yo'q bo'lib ketishing kerak. O'shanda keyin ular seni tinch qo'yadi. Sal jamiyatdan alohida bo'lib ajraldingmi, sen tinch qo'yishmaydi. Ana shu ma'noni ifodalash uchun oyatda fi millatina deyilgan. Odamlardan ajralmay yurgan.
El qatori yo'q deydi-ku. Sal odamlardan ajraldingmi haq uchun bo'lsayim, yo'q seni tinch qo'ymaydi. Ana shuning uchun bugun ham mana daraxtdagi bormi, bir stalbani tagi bormi, hamma joyda o'tirib olib, poylab o'tirishadi o'tgan qaytganlarda. Odamlardan ajralib turadigan sal boshqacharoq bir soqoli bor yigit o'tib qolsa, tez yugurib chiqib kelmishga o'xshab haligini bosib olib, nima soqoling bor sen deb olib ketishadi. Yoki sal bir boshqacharoq hijob kiygan qiz o'tib qolsa, ushlab olib ketib, tergov qilib hijobini yechtirishadi. Nimaga? Chunki bu fi millatihim, ularda o'sha botil millatlarga botib yotgani yo'q-da, ajraldi ulardan ozgina. Bo'ldi. Ularda ko'zga ko'rinib qoladi, ana shuning uchun tezda olib ketib, buni o'sha jamiyat bilan bir xil qilishga majbur qilishadi. Maktablar, universitetlar, ishxonalar va hokazo, bularda ham xuddi shunaqa. Hammada bir xil standart bo'lishi kerak deydi. Forma bo'lishi kerak. Sal bir qiz agar hijobli bo'lib kelsa, bo'ldi. Uni olib ketishadi. Nimaga millatdan ajralib qopti bu? Ko'ryapsizmi? Yana aytamiz o'sha bir odamlarni tushunchasini, noto'g'riligini. Sen indamay yursang, ular ham indamaydi deydi. Yo'q. Ular indamasligi uchun sen ularni o'sha botillarga botib yurishing kerak. Bir joyda do'kon ochsang, ichida harom xarish narsa bo'lishi kerak. Harom xarish narsalarga bir yerda ruxsat yo'q dedingmi, sen jamiyatdan ajralding deb olib ketadi. Oshxona ochsang, ichida aroq bo'lishi kerak. Arog'i yo'qmi, sen jamiyatdan ajralding deydi-da yoptirib ketadi. Va hokazo. Fi millatihim, ularni millatiga botmaguningcha rozi bo'lishmaydi. Mana shu Alloh aytgan narsa, va lan tardo ankal yahud va lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Bu yahudlar ham, nasorolar ham sendan rozi bo'lmaydi, to ularni millatiga ergashmaguningcha degan. Kimdir aytishi mumkin, ha meni boshliqlarim bular yahudlarmi? Oyatda yahudlar haqida gap ketyapti-ku. Meni boshliqlarim nasorolarmi? Oyatda nasorolar haqida gap ketyapti-ku desang, seni boshliqlaringni boshliqlar yo yahud yo nasoro. Seni boshliqlaring esa o'shalar aytganini qilyapti. Arab davlatlarida qarasang, ularni boshliqlari yahudlar. Mana biz tomondagi sharq davlatlarida qarasang, ularni boshliqlari nasorolar, ruslar va hokazo. Bir tomondan Xitoy chiqyapti bugun. Ularni boshliqlari. Muhimi ular ana shu katakon boshliqlarini rozi qilish uchun o'shlarni millatiga ergashadi. Shuning uchun mana shunaqangi haq bo'lib inson millatdan ajralishligiga qo'yishmaydi. To u o'zini o'sha botil millatiga qaytarmaguncha odamlarga zulmda davom etaveradi. Bugun Sharqiy Turkistonda Xitoy nima qilyapti? Ayni mana shu oyatda aytilgan narsani qilyapti. Xitoy millatiga qaytaryapti musulmonlarni. Hatto qarang, masjidlarni shaklini minora shakli, gumbaz shaklidan xitoyliklar o'zlarini haligi shlyapasimon binolarini shakliga kirgizishyapti. Masjidlar minoralari va gumbazlarini. Mana shu oyatda aytilgan narsa fi millatina, ularning millatiga qaytmaguningizcha sizga urushaveradi ular. Ularni e'tiqodi bo'yicha islomga amal qilsa ham xalq, u islom ularning qonuniga bo'ysungan islom bo'lishi kerak. Ularni qonunidan mustaqil islom bu islamizm deb ataydilar uni. Radikalizm deydi yoki. Shuni bilingki, haq islom ana shu islamizm deb atagan islom ularni. Radikalizm deb atagan islom ularni. Chunki u ularni qonunlarga bo'ysunmaydigan islom bo'ladi. Ular aytadigan haq islom bo'lsa, u qulbola islom. Ularni qonun doirasida yuradigan islom. Islom nima o'zi islom? Islom Allohning dini. Allohning dini odamlarni ra'yiga bo'ysunish kerakmi? Ularning millatini urf-odatiga bo'ysunish kerakmi? Yo'q. Odamlarni ra'yi va millatlari urf-odatlari islomga bo'ysunish kerak. To'g'ri islom kerak bo'lsa sizga mana shunaqa islom bo'ladi. Ana shuning uchun ham mana Shuayb alayhissalomga qavmi shu shartni qo'yishgan payt, yo sizlarni quvib chiqaramiz yoki bizni millatimizga qaytasizlar deyishganda Shuayb alayhissalom qavmlariga aytganlarki, avvalo kunna karihin, biz yoqtirmasak ham. Ya'ni bularga bir tanbih berganlarda biz o'zimiz yomon ko'rib turib sizlarni millatingizga qaytishimizdan sizlarga nima naf? Masalan, islomda bir odam yomon ko'rib tursa islomni, uni islomga kiritib majburlanmaydi. Yomon ko'rsang jahannamga ket, daf bo'l. O'zingni o'zing indamay yur, daf jahannamga ketasan. To boshqaga bir zarar tegmaguncha uni biz majburlab islomga kirgizmaymiz, chunki nima kerak majburlangan islom. Ammo bu botil ahlida shunaqa odat bor ekan. O'zini o'sha botiliga odamlarni majburlab olib kiradi, yomon ko'rsa ham. Ana shuni aytganlarda Shuayb alayhissalom, biz yoqtirmasak ham, sizlar bizni majburlab ursalar millatingizga. Nima nafslariga undaqangi millatdan? Bir davlat bo'lsa-ki, xalq hammasi u davlatni yomon ko'rib tursa, qanaqa davlat bo'ladi? Ana shuni aytganlar,
Keyin davomida aytadilarki, qod iftaroyna alallohi kadiban in udna fi millatikum ba'da idna janallohu anha minha. Biz haqiqatdan Allohga katta tuhmat qilgan bo'lamizku, agar sizlarni millatingizga qaytsak, Alloh bizni undan qutqargandan keyin. Ya'ni Alloh bizga o'sha botil millatni tushunchalari, fisq, fasod, harom xarish, e'tiqod va urf-odatlardan najot berdi. Endi yana unga qaytsak, Allohga katta tuhmat qilgan bo'lamiz. Ko'rasizmi? Dinni millatning ro'yiga moslash Allohga katta tuhmat ekan. Bugun bir gapni eshitasizki, ba'zi johillardan. Meni millatimni bayrog'ini ko'tarsa bo'ldi. Buni dinga nima aloqasi bor? Din boshqa, bu millilik boshqa narsa deydi. Mana shu narsani aytganlar, Shuayb alayhissalom. Alloh bizga o'sha millatingdan najot bergandan keyin biz unga qaytsak, Allohga katta tuhmat qilgan bo'lamiz. Bu millatga qaytish degan maqsad, ya'ni dinni millatning ro'yiga bo'ysundirish Allohga katta tuhmat ekan. Millat dinga bo'ysunadi. Din millatga bo'ysunmaydi. Biz har qanaqangi millatimizdagi urf-odatlarni dinga solib ko'ramiz. Din unga ijozat bersa, xo'p, milliyligimiz ekan deb qilamiz uni. Din unga ijozat bermasa-chi, yo'q, milliyligimiz degan gapga qarab o'tirmaymiz. Biz Ibrohim millatidanmiz deymiz. O'sha buyurgan ishni qilamiz keyin. Yana aytganlar Shuayb alayhissalom, "Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allohu Rabbuna." Biz u sizlarning millatingizga qaytishimiz bo'lmaydigan narsa bu deganlar. Ya'ni xayol ham qilib o'tirmanglar uni, bo'lmaydigan gap. Bularni aqlini tozalash, miyasini yuvish deb nomlaydiki ular. Musulmonlarni ana shu milliyligiga qaytarishdi. Ana shuni Shuayb alayhissalom aytganlarda bo'lmaydigan gap. Xayol ham qilmanglar, miyasini tozalaymiz, yuvamiz, o'zimizni milliyligimizga qaytaramiz degan narsani. Illa ayyasha Alloh robbuna. Magar Robbimiz Alloh xohlasa bu boshqa narsa deganlar. Ya'ni bu g'urur bo'lib qolmaslik, kibr bo'lib qolmaslik uchun inshaalloh deb aytganlarda, Robbimiz xohlasa boshqa gap degani. Qaytamiz degani emas bu, inshaalloh qaytmaymiz degani. Vasi'a robbuna kulli shay'in ilma, Robbimiz hamma narsani ilm bilan qurshigandir. Alallohi tavakkalna. Biz Robbimizga tavakkal qildik deganlar. Ya'ni ana yurtimizdan chiqaramiz yoki millatimizga qaytasan degan tahdidlaringda Robbimizga tavakkal qildik. Deb keyin davomida Robbana iftah baynana va bayna qawmina bil haqq va anta khayrul fatihin. Ey Robbimiz, biz bilan bu qavmning o'rtasini o'zing oramizda ochiq qilgin. Sen orani ochiq qiluvchilarning yaxshisi dursan deb duo qilganlar. Maqsad din millat ro'yiga bo'ysunmaydi. U qo'l bola din bo'ladi aks holda. Millat ro'yi dinga bo'ysunadi. Mana shu haqq din bo'ladi. Yana bir nuqtaga e'tibor bering. La ta'udunna fi millatina deyishyapti. Audun so'zi bir kishi bir joydan o'zi bo'lib turgan joydan chiqib yana o'shanga qaytishi degani. Masalan, siz uyda o'tirgandingiz, uydan chiqib ketdingiz, keyin qaytib keldingiz uyga. Ana shunda siz ada deyiladi. Ada yaudu o'tirgan joydan chiqib yana qaytib keldi o'sha yerga. Mana shundan id degan so'z bor. Mana hayit deymizku biz. Hayit shu arab tilidagi id so'zidan olingan aslida. Shuni faqat o'zbekchaga moslab hayit deb yozishgan idni. Nima uchun hayitni id deb nomlanadi? Chunki u har yil qaytib kelaveradi. Endi hozir aytmoqchi bo'lgan narsamiz. O'sha kofirlar aytayaptiki, "Ey payg'ambarlar yoki ularga ergashgan musulmonlar, sizlar bizni millatimizga qaytasizlar" deyishyapti. Biz hozir aytdik, qaytish degani bir odam o'zi avval o'sha yerda bo'lgan degani. Savol. Payg'ambarlar payg'ambar bo'lishdan oldin o'sha botil millatda bo'lganmi ular? Bilamizki, payg'ambarlar payg'ambar bo'lishdan oldin ham hatto mushrik bo'lmagan. Kofir bo'lishmagan ular, payg'ambar bo'lishdan oldin ham. Ular sof fitrat tavhidda bo'lishgan. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham vahiy kelishdan avval ham namoz bilan mushrik bo'lmaganlar. Ibrohim millatida bo'lganlar. Boshqa payg'ambarlar ham xuddi shunday. Ha, musulmonlar mumkin. Mana sahobalar kabi avval shirkda bo'lgan, keyin qaytgan. Tavhidga ya'ni. Nima uchun u kofirlar payg'ambarlarga qarab bizni millatimizga qaytasizlar deyapti unda? Payg'ambarlar o'zi u millatda bo'lmagan-ku umuman ya'ni. Buning sababi payg'ambarlar u millatda bo'lishmasa-da, lekin u millatga qarshilik qilishmagan vahiy kelgandagidek. Ya'ni vahiy kelgandan keyin masalan qarshilik qildi-ku o'sha millatlarga payg'ambarlar. Vahiy kelishdan avval esa u millatdagi gaplarga qarshilik qilishmagan payg'ambarlar. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana hech qayerda Makkada uchratilmagan qarshilik qilganliklari kofirlarga. Ana shu uchun indamay yurganlari uchun ham yaxshi ko'rishganda Rasululloh ular. Shuning uchun ham hamma payg'ambarlarga qavmlari keyin aytishgan, vahiy kelgandan keyin seni biz ichimizda yaxshi odam deb o'ylardik. Nima jinurdi seni? Ayniding sen deb ma'lumot qilishardi. Payg'ambarlar indamay yurganini ular
bizni millatimizda bo'ladi deb o'ylagan. Keyin payg'ambarlar vahiy kelgandan keyin unday boshlagach, bular bizni millatimizdan chiqib ketdi. Endi qayt bizni millatimizga deyishgan. Aslida esa payg'ambarlar avvaldan ham ularni millati demas edi. Faqat indamay yurganini bizniklar deb o'ylashardi ular. Buni aytishimizdan maqsad millatimizga qaytinglar deganidan o'ylamang demoqchimizda. Payg'ambarlar bir paytlar kofirlarning millatida bo'lgan ekan. Yo'q, payg'ambar bo'lishdan oldin ularning millatida bo'lishmagan. Faqat indamay yurishgan ular ya'ni. Yana bir foyda chiqadi mana shundan. Demak, payg'ambarlarga payg'ambar kelgandan keyin ular indashdi kofir qavmlar, kofir millatlarga, ularning e'tiqodlari, urf-odatlariga. Haqiqiy payg'ambar yo'liga ergashish indamaslik bilan bo'lmas ekan, indash bilan bo'lar ekan. Ba'zi johillar hozir bizda mana shuni talab qiladi. Indamay o'zing musulmonligingni qilib yuraver deydi-ya. Ha, unda payg'ambarlar yo'liga ergashish qayerda qoladi? Aytyapmiz-ku mana payg'ambarlar ham indamay o'zini musulmonligini qilib yurganda kofirlar ularga indamagan. Payg'ambarlar indovchi musulmon bo'lgan. Ana shuning uchun keyin tinch qo'ymagan ular. Agar biz ham haqiqiy payg'ambarlarga ergashishni istasak, indamaydigan musulmon emas, indaydigan musulmon bo'lamiz. Yana bir foyda. Bugun bir johillardan eshitasiz. Milliy bayramimiz, milliy mafkuramiz degan gaplar. Uni dinga aloqasi yo'q deydi. Shuni bilingki, mana shu gapini dinga aloqasi yo'q. Qanaqa qilib bir bayram, bir millatni bir bayrami bo'ladi-da, milliy bayrami deyiladi, uni dinga aloqasi bo'lmaydi. Demak, din millatga aralashar ekan. Millatni dinga aloqasi yo'q degan unaqangi din bo'lmaydi. Aks holda mana qavmlar payg'ambarlarga nimaga millatimizga qaytasizlar dedi. Ba'zi hozir aytadi, Navruz milliy bayramimiz deydi masalan. Buni dinga aralashtirmaydilar. Harom, halol deb. Bu millilik shunchaki deydi. Millatga din aralashmasa debman, yani diqqat qiling shu gapga. Nimaga kofirlar payg'ambarlarga qarab millatimizga qaytasizlar deyap. Demak, payg'ambarlar aralashganda o'sha millat masalalariga ham. Bo'lmasam bo'ldi, millatimizga teginmayapti-ku deb kofirlar yuraverardi. Biz millatimizga amal qilyapti-ku deb. Payg'ambarlar mana shunaqa qilib Navruz qilgan bo'lsa agar yoki boshqa o'shanaqangi botil millatdagi botil tushunchalarga payg'ambarlar ham ergashgan bo'lsa, nimani ular chiqib ketdinglar millatdan qaytinglar deyapti kofirlar. Mana shu oyat yechim bo'ladi, milliy bayram biz qilaveramiz, buni dinga aloqasi yo'q degan gaplarga. Hech narsa yo'qki dinga aloqasi bo'lmaydigan, dinning hamma narsaga aloqasi bor. Endi ular modam tahdid qildi, qarang, payg'ambarlar bularga nima javob qiladi? Alloh nima dedi payg'ambarlarga? Fa auha ilayhim robbuhum. Shunda robbilari u payg'ambarlarga vahiy qildi. Bu albatta hozir payg'ambarlarga va payg'ambarlarga qo'shilib iymon keltirganlarga tegishli gaplar, ya'ni. Robbilari degan so'zga ham e'tibor bering. Alloh millatparastlar tarafida emas ekan. Alloh millati Ibrohim parastlar tarafida ekan. Ana shuning uchun fa uhalloh demayapti. Yoki fa uha ilayhim robbun nas demayapti. Ya'ni Alloh ularga vahiy qildi emas shunchaki. Yoki butun insonlarning robbisi ularga vahiy qildi emas. Fa uha ilayhim robbuhum. O'sha payg'ambarlar va mu'minlarning robbilari o'sha payg'ambarlarga va ularga ergashgan mu'minlarga vahiy tushirdi. Robbilari degan gap va robbilari degan gap o'sha mu'minlarga izofa qilib gapirilgan sababi Alloh ular tarafda degan. Endi tanlang. Millat parasmisiz? Millat Ibrohim parasmisiz? Agar millat Ibrohim parasi bo'lsangiz, Robbis siz tarafingizda. Sizni boshqaradi, sizga o'zini surat beradi, sizga o'zi yordam beradi. Agar millat parasi bo'lsangiz, mana bu kofir qavmlarga o'xshab halok bo'lasiz. U millatki botil tushunchalari deb biz millatda ichidagi, ya'ni. Nimani vahiy qildi Alloh? Lanuhlikanna zolimin dedi. Mana. O'sha zolimlarga qarshiligini Alloh ularni halok qilishligini biz qasamki zolimlarni halok qilamiz deb vahiy qildi. Bu haligi gapga javob bo'ldi. Lanuhrijannakum qasamki biz sizlarni quvib chiqaramiz yerimizdan deyishgandi-ku. Ana shunga Alloh javob qilyapti. Qasamki biz ularni halok qilamiz. Quvib chiqarishga ulgurishmaydi ya'ni. Bugun shu botil ahlidan bir gapni eshitasiz. Bizning ichimizda ekstremistlarga joy yo'q deydi. Terrorchilarga joy yo'q deydi. To'g'ri, bizning ichimizda ekstremist terrorchilarga joy yo'q. Muammo endi o'sha ekstremist terrorchi kimligida. Haqiqiy ekstremist, haqiqiy terrorchi bu zolimlar. Allohning yerida ularga joy yo'q. Agar ular yerni haqiqiy egalari bo'lmish, musulmonlarni yerdan quvib chiqarmoqchi bo'lsa, Alloh qasam ichganki, biz u zolimlarni o'zimiz halok qilamiz degan. Ular aytadi-da, qanday halok qilasan? Qo'lingdan nima keladi deydi.
Men aytganim yo'q senga, men seni halok qilaman deb. Qara, Alloh nima deyapti? La nuhlikanna, biz halok qilamiz deyapti. Buni qanaqaligini senga hisobot topshirilmaydi. Alloh aytadi uni qanaqaligini, Alloh qiladi. Sen Allohning yerini, meni yerim deb Allohning bandalarini uyidan chiqaraman deb ko'r, Alloh seni halok qiladi. Biz halok qilamiz degan. Endi buni sharti bor ekan. Alloh zolimlarni halok qilamiz deb qasam ichganda qachon bo'ldi bu, qarang? Qachonki o'sha payg'ambarlar va ular bilan birga iymon keltirganlar botil millatga sho'ng'ishdan bosh tortganda, o'sha botil millatdan baroat qilganda, qaytmaymiz biz, o'ldirsang ham, haydab chiqarsang ham deganda, ana shunda Alloh biz halok qilamiz endi zolimlarni dedi. Bugun ummat o'ziga o'zi yo'lni uzoqlashtiryapti. Ko'p odamlardan eshitasiz, indamay yasha deydi. Ha, demak, ana ular aytgandek, millatimizga qaytaramiz sizlarni desa, millatlarga qaytib yashayverishimiz kerak, ha? Sizlarda aytishinglar bo'yicha. Agar biz shunaqa qilsak, Alloh yordami kelmaydi keyin. Qachon biz o'sha kofirni millatiga qaytmaymiz derkanmiz, o'ldirsang o'ldir, haydab chiqsang haydab sol, nima qilsang qil, biz seni millatingga qaytmaymiz degan qat'iyatni, haqda sabotni Alloh bizda ko'rsa, keyin Alloh kofirlarni, zolimlarni halok qilar ekan. Ya'ni nima uchun shunday e'tibor bering, zolimlar degan gap zikr qilingan. Siz haqda turar ekansiz, albatta ular sizga zulm qiladi. Muammo shundaki, odamlar ana shu paytda zulmdan qochish uchun ularni millatiga qaytib qo'yadi. Bu bilan yo'lni battar uzaytiradi. Chunki sen zulmdan qochish uchun ularni yo'liga qaytganingdan keyin ular senga zulm qilishdan to'xtaydi rostdan ham. Ular zulm qilishdan to'xtagandan keyin Alloh ularni halok qilmaydi. Ular senga zulm qilsin ekan, biz buni so'ra olmaymiz, menga zulm qilinglar deb. Biz dinga amal qilamiz. Tabiiyki, o'zimizdan keyin ular bizga zulm qiladi. Shunda ular kim bo'ladi? Zolimin bo'ladi ular. Ana shu kerak bizga. Zolimin bo'lsin ular. Nima uchun? Chunki Alloh ularni mulkanda zolimin degan. Zolimlarni biz halok qilamiz degan. Ana shuni tushunmaganlar labirint ichida aylanaveradi. Hozir ular zulm qiladi, dinga amal qilsak deydida, dinida bo'sh beraveradi. Dinida orqaga ketaveradi. Keyin Alloh ularni halok qilmaydi. Ana shundan endi bugun tushunasiz, nima uchun masalan ummat har doim Allohumma ahliki zolimina biz zolimin deb duo qiladi. Ey Allohim, zolimlarni zolimlar bilan halok qil deb. Bu zolimlar yuraveradi, halok bo'lmaydi. Chunki biz qachon bu zolimlarni halok qil deb duo qilsak mustajob bo'lar ekan, agar ularni millatiga qaytishdan bosh tortib duo qilsak. Millatini ichida botib o'tirib olib emas, milliy bayramimiz deb Navruz qilibmi, milliyligimiz deb atlas ko'ylak kiyibmi, hijob kiyib, milliyligimiz deb soqol shilib keyin mo'ylov qo'yibmi? Bular juziy masalalar, mayli, bundan boshqa masalalarda ham hatto. Hamma masalada o'sha botilni ichiga botib, millatni ichiga o'tiraversak, keyin Alloh zolimlarni halok qil desak, bu bilan halok qilmaydi Alloh. Senda Alloh zolimni millatiga qaytmaslik qat'iyatini ko'rish kerak. U senga zulm qilish kerak dining uchun, keyin Alloh zolimni halok qiladi. Shuning uchun ham Alloh oyatda aytmagan lanuhlikannal kafirin deb. Nima uchun? Kofirlarni halok qilamiz demagan. Chunki Alloh bir insoniyatni kofirlik uchun halok qilmaydi, shuni biling. Lanuhlikannal mushrikin, mushriklarni halok qilamiz demagan. Chunki Alloh bir mushriklik uchungina halok qilavermaydi. Aksincha himoya qilib qo'yishi ham mumkin kerak bo'lsa. Mana Abrohadan qanday himoya qilib qo'ydi Makkani? Mushriklarni o'shanda Makka ahli. Alloh lekin zolimni halok qiladi. Zolim zolim bo'lish uchun esa odamlar dinga amal qilishi kerak. U ularga zulm qilish kerak, keyin ana u zolimga halokat haq bo'ladi. Keyin aytadiki, keyingi oyatga 14-chi oyatga o'tamiz. Valanuskinannakumul arda min ba'dihim zalika liman xofa maqomi va xofa va'id. Va qasamki, biz yerda sizlarni ulardan keyin maskan berib turgizamiz. Mana bu mening maqomimdan qo'rqqan va mening tahdidimdan qo'rqqan kishilargadir deydi. Ya'ni ular qasamki, biz sizlarni quvib chiqaramiz yerdan deyishdi-ku. Ana shu gapga javob bu, Alloh aytayaptiki, qanaqa quvib chiqarish yerdan? Yer unikimi nima? Yer uniki emas. Fil arz al arz deyapti. U yer shunchaki yer. Hech kimning otasi mumkin emas. Ular o'sha quvib chiqaman degan yerida ularni halok qilib, unga sizlarni turg'izamiz deyapti Alloh. Sizlar deganda kim nazarda tutilyapti? Birinchidan payg'ambarlar. Ikkinchidan payg'ambarlarga ergashganlar, faqat payg'ambarlar emas, chunki tarixda zolimlardan keyin payg'ambarlar o'sha zolimlarni yerida yashab yurganini topish juda ham nodir holat. Ularni ummatlar yashagan. Masalan qarang. Musa alayhissalom Bani Isroilni olib Firavondan Misrdan chiqib ketdilar. Firavon halok bo'ldi.
Firavun halok bo'lgandan keyin Musa alayhissalom Misrga qaytib kelib yashadilarmi? Yo'q. Misrga qaytib kelib yashamaganlar. Sinay orolida Bani Isroil bilan 40 yil yurganlar, o'shanda keyin halok bo'lganlar, vafot etganlar. Baytul Maqdis atrofiga u kishini olib ko'milgan. Misrga qaytmaganlar keyin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka fathidan keyin Makkada yashab qoldilarmi? Yo'q. Madinaga qaytib ketib, Madinada vafot etdilar. Lut alayhissalom qavmi halok bo'lgandan keyin o'sha joyga qaytib kelib yashadilarmi? Yo'q. Solih alayhissalom Samud qavmidan keyin o'sha yerga kelib yashadilarmi? Yo'q. Hud alayhissalom Ot qavmidan keyin o'sha yerga kelib yashadilarmi? Yo'q. Demak, nima uchun Alloh unda sizlarni biz ulardan keyin o'sha yerlarda maskan qilib turg'izamiz deyapti? Ularni ummatlariga o'sha yerlarni beramiz degani zolimlardan keyin. Bir payg'ambarning ummatiga o'sha yer berilishi payg'ambarga berilishi. Ana shuningdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, menga Rum va Forsning xazinalarining kaliti berildi deganlar. Mashriq va Mag'rib berildi menga deganlar. Rasulullohga berilmagan aslida, ummatlarga berilgan. Lekin shu Rasulullohga berilgan hisoblanar ekan. Buni aytishimizdan maqsad, o'ylamang, ha bu payg'ambarlarda Alloh payg'ambarlarga va'da berganda u zolimlarni halok qilib, o'rnida turg'izishdi. Endi biz bechoralarga unday bo'lamikan? Ha, sizga aytilgan aynan, shu siz bechoraga aytilgan. Payg'ambarlar chunki hech qachon u qavmidan keyin o'zini yashab qolgan shu joyida qaytib kelib o'sha yerda yashab qolmagan. Hijrat qilib ketgan joyida, ya'ni. Mana shu oyat hozir payg'ambarimizga ham aytilinyapti. Birinchi payg'ambarimizga tushyapti shu oyat o'zi. Payg'ambarimizga ham, demak, sizlarni Makkada tushyapti. Shu yerlarda turg'izamiz deyapti Alloh. Holbuki turmadilar Rasululloh, lekin Rasulullohning ummatlari turishligi va'da qilindi. Ana shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vadoda manziluna g'odan insha Alloh bil xayf xayfu bani kinana haythu taqasamu alal kufr. Bizni manzilimiz deganlar ertaga Banu Kinona qavmining vodiysida bo'ladi. O'sha yerda ular Quraysh bilan kufrga qasam ichgan joyda deganlar. Ya'ni Makka mushriklari Rasululloh va Rasulullohning qarindoshlari Banu Hoshimga qarshi ular bilan savdo sotiq qilmaslik, ularga boshpana bermaslik shartnomasini tuzib, Banu Kinona kofirlar bilan birlashgan Qurayshliklar. Ana o'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi bu Makkada bo'lgan voqea, Makkani fath qilganlardan keyin Hajjatul Vadoda aytganlarki, aynan shu kofirlar kufrga qasam ichgan joyda turamiz borib deganlar. Nima uchun? Mana shu hozir o'qiyotgan oyatlarimizni tasdig'ini ko'rsatib qo'yish uchun. Sizlar o'zingizlarcha kufrga qasam ichib, mana shu yerda musulmonlarni quvib chiqaramiz, ularga boshpana bermaymiz, ularga savdo sotiq qilmaymiz deydilar-ku. Mana o'sha joyingizda turibmiz degan narsani ko'rsatib qo'yish uchun. Alloh va'dasini tasdiqladimi? O'sha zolimlarni halok qilgandan keyin yerda sizlarni turg'izaman deganda turg'izdimi mana? Ana shuni ko'rsatib qo'yganlarda keyin Madinaga qaytib ketganlar. Madinada vafot etganlar keyin. Rum imperiyasi qancha zulm qildi musulmonlarga. Ularda aksar hamlalari Bizantiyada, mana Istanbuldan boshlanadi, Qustantiniyadan. Alloh zolimlarni halok qildida, musulmonlar turg'izdi mana shu Istanbul, Qustantiniyadan qarang. Ko'ryapsizmi? Bu faqat payg'ambarlarga aytilgan gap emas ekan, payg'ambarlar ummatiga ham tegishli narsa ekan. Hal qiyomatdan avval ko'rasiz, mana Roma, Italiyada va boshqa kofir o'lkalarda ham hammasida musulmonlar boshqaradi yo'llarni. Chunki bu Allohning va'dasi, zolimlarni Alloh halok qiladi. Musulmonlarni ulardan keyin ularni maskanlarida Alloh turg'izadi. Buni sharti yuqorida aytilgandek, o'sha zolimlarni millatlariga sho'ng'ib ketmasak. Ana shuning uchun bu narsani yana ta'kidlab, mana shu oyatning oxirida ham Alloh aytayaptiki, zalik bu kimga bu va'da? Liman xofa maqomi, mening maqomimdan qo'rqqan kishiga deyapti. Va xofa va'id, mening tahdidimdan qo'rqqan kishiga. Zalik degandan maqsad mana shu yuqorida aytilgan zolimni halok qilish va o'rniga musulmonni turg'izish shunday kishilarga nasib qiladiki bu mening maqomimdan qo'rqqan kishiga. Nima degani? Allohning maqomidan qo'rqish degani. Zolimni maqomidan qo'rqmaslik degani. Ya'ni zolim podshohlarning maqomi bor. Maqom ya'ni mansabi. Bu ko'pchilikni qo'rqitadi, bular hozir senga yomon qiladi deydi. Sen o'ynashma bular bilan. Seni ushlashsa yo'q qorishadi, qamib yuborishadi, o'ldirib yuborishadi. Dunyoni xohlagan joydan biroq seni ushlab kela oladi. Deb, "Hov, ana yerda turgan, o'tirgan zolimni maqomidan qo'rqib o'tiradi. O'z dunyoni buchikkasida bo'lsa ham. Zolimni uzoqdan turgan joyidan qo'rqadi uni. Maqom degani bir odamni turgan joyi degani. Qomat so'zidan olingan. Qada qomati solat deymiz-ku, qomat aytadi, namoz qoyim bo'ldi degani. Maqom demak bir odam turgan joy degani. Odam odamni turgan joyidan qo'rqmasligi kerak ekan. Ya'ni u dunyo narchikkasida turibdi u.
Maqomulloh Allohning maqomidan qo'rqish kerak ekan. Arshni usta turgan zotdan. Dunyoni taxtlarini usta turganlardan emas. Bu quruq da'vo bilan bo'lmaydi. Men bu dunyoni taxtida turganlardan qo'rqmayman. Men arshni usta turgan zotdan qo'rqaman. Deyish bilangina bo'lmaydi bu quruq gap bilan. Bu sen yuqorida aytganimizdek kimni millatiga amal qilasan? Millati Ibrohimgami? Ana shunda Allohning maqomidan qo'rqqan bo'lasan. Yoki o'zingni o'sha botillaring millatigami? Ana shunda ko'rinadi. Shuni bilginki, agar sen sud oldida turishdan qo'rqsang, shuning uchun diningga amal qilmasang, Allohni oldida turishdan, Allohning maqomidan qo'rqmabsan. Haqiqiy sud chunki Allohning oldida turishda bo'ladi. Bu dunyodagi sudlar sud emas bular. O'lsak qutulamiz bulardan hammasidan. Nima qonun hukm bergan taqdirda bizga? Ana shu xofa maqomi degani, sudda emas, sudda oldida turib ertaga nima deyman deyishdan emas, Allohning oldida turib ertaga nima deyman deyishdan qo'rqish. Ana shu kishilarga Alloh yer yuzida tamkin berar ekan. Shuning uchun mana shu oyatdan olib aytilinadiki, tamkin ummatining sifati sudda oldida turishdan emas, maqomalloh Allohning oldida turishdan qo'rqishlik. Va xofa va'id, mening tahdidimdan qo'rqqanga deyapti Alloh. Konstitutsion tuzumga qarshi deyishdan qo'rqishdan emas, Allohni qonuniga qarshilikdan qo'rqish kerak. Ana shu tamkin ummatning sifati bo'ladi. Biz va'id Allohning tahdididan, ya'ni uni qonunlariga xilof qilib qo'yishdan, jazoga tortilishdan qo'rqamiz. Odamzotni chiqargan qonuniga xilof qilib qo'yishdan, keyin ularni oldida turib sudlarda oldida unda jazoga tortilishdan qo'rqmaymiz. Kimda-kim agar sudyalar oldida turishdan qo'rqsa, konstitutsion tuzumga tahdidlarga qarshilikdan qo'rqsa, bu odam Allohning maqomidan va Allohning tahdididan qo'rqmayapti. Odamlarning maqomidan, odamlarning tahdididan qo'rqyapti. Bizga qonun ustuvor emas. Bizga Qur'on ustuvor. Ana shunday deng, ana shunda siz maqom Allohdan va va'id Allohdan qo'rqayotgan bo'lasiz. Odamlarning maqomidan, odamlarning va'ididan, ya'ni tahdididan emas. Savol: nima uchun mana shu yerda zalika liman xofa Alloh demagan? Mana shu Allohdan qo'rqqan kishilarga demayapti-da? Maqomi. Alloh mening maqomimdan qo'rqqan kishilarga deyapti. Alloh liman xofani demayapti masalan, mendan qo'rqqan emas, maqomimdan degan joyga urg'u berilgan. Birinchi sababi buni birinchi tafsiri o'zi, ya'ni Allohni oldida turishdan degan ma'noni ifoda qilish uchun. Allohni oldida javobgarligidan qo'rqqan degan ma'noni ifoda qilish uchun. Chunki hammamiz ertaga Allohni oldida turamizda bor. Maqom degani turish joyi degani o'zi. Allohning maqomi degani Allohni oldida turish degani. Hozir aytgan narsalarimizni ifoda qilish uchun mana shunday so'z gapirilgan. Sud zalida, sud oldida bosh egib turiladi-ku. Ana shunga o'xshab Allohni oldida, Allohni qoziyati oldida boshni egib turish bor ertaga. Ana shu turish maqom degani. Shundan qo'rqqan kishiga Alloh tamkin beraman deyapti. Ikkinchi ma'nosi Allohning maqomidan qo'rqish degani Alloh qarab turibdi-ku deb his qilish. Insonda shunaqangi bir his borki, oldida birov uni tepasida qarab tursa bir narsani qilishdan qo'rqadi. Yoki uyaladi. Yoki qilmaslikni istab turgan bo'lsa ham qiladi, o'zi qarab turibdi tepamda deydi. Shuning uchun bir odamga bir ishni qildirmoqchi bo'lsak, boshda tur deymiz. Ana shunga e'tibor bering, boshida tur. Ana shu maqom degani. Biz Allohdan qo'rqishimiz uchun Alloh bizni tepamizda turganini his qilishimiz kerak. Xuddiki masalan ba'zan otamiz, ba'zan ustozimiz bir ishni qil deydi-da ketadi o'zi. Keyin tepamizda turmagani uchun o'shani qilmaymiz-ku. Kelib keyin tepamizda turganda qilamiz o'sha ishni. Ana shunga o'xshashda Alloh qil desa bizga Allohni his qilish hissi kelmaydi. Alloh turibdi desa keyin ana shu his keladi odamga. Ana shu hisni berish uchun Allohdan qo'rqish emas, Allohning maqomidan qo'rqish deb gapirilgan. Ya'ni Alloh turibdi sen tepangda qarab turibdi hozir. Boshingda turibdi Alloh seni. Bandadan qo'rqma, Allohdan qo'rq degan ma'no bor. Hamiga o'xshash oyatlar mana jannat haqida Alloh aytgan: "Valiman xofa maqoma robbihi jannatan." Robbisining maqomidan qo'rqqan kishilarga ikkita jannat bor. Bu nima degani? Hozir mana tepangda bir otang turgan bo'lsa qanday bir narsani qilishdan qo'rqasan? Yomon ishni qilishdan. Ana shunday tepamda Robbim qarab turibdi deb qo'rqqan kishiga jannat deyapti Alloh. Shunga o'xshash. Amma man xofa maqoma robbihi va nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal maqwa.
Kim Robbisining maqomidan qo'rqsa da nafsini havosidan qaytarsa jannat unga boshpana deydi. Mana bu yerda Robbisidan qo'rqsa emas, Robbisining maqomidan qo'rqsa deb kelgan. Hammasi bu oyatlar nima uchun ekan? Alloh u uzoqda degan hisni bizdan daf qilish uchun. Alloh maqom turibdi deb menga. Xuddiki boshingda birov qarab turgandek. Uchinchi sababi Allohning maqomidan qo'rqsa deganda insonga tamkin berilish gapirilyapti-ku bu zolimlardan keyin. Insonga bir maqom, ya'ni mansab deyar ekan, odam o'zidan ketishi mumkin. Katakonlik unga kirishligi mumkin. Kibr, g'urur, fitna. Ana shunda inson uni tepasida turgan borligini eslash kerak. Men bir katakonlikka ko'tarilgan bo'lsam, mendan katta zot bor tepamda. Shuning uchun Alloh aytgan: "Naj'aluha lilladina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasada." Oxirat diyorini biz yerda katakonlik, fasodni istamaydiganlarga qilib beramiz. Maqsad mansab bergandan keyin katakonlik qilmaydiganlarga mansab beramiz degan. Ular mansab deganda Robbisining maqomini qo'rqadi. Ya'ni menga mansab tegan bo'lsa, mendan da zot, katta zot bor arsh ustida deydi. Keyin va xofa va'id dedi. Mening va'idimdan qo'rqqan. Va'id tahdid degani. Ya'ni ogohlantirish degani. Keskin qonun degani. Va'iddan maqsad bu yerda va'idi. Bir qiroatda ana shuni o'qishgan shuning uchun. Biz o'qiydigan qiroatda ham va'id deni tagida qarasanglar kasra turibdi va'idi degan. Va'idi degani bo'lsa mening degani, Alloh degani. Mening ogohlantirishlarimdan qo'rqish. Davlatni ogohlantirishdan emas. Ogohlik davr talabi deb durillab chiqadi-ku. Ogohlantiraver. Biz seni ogohlantirishingdan qo'rqmaymiz. Va'idalloh, Allohni ogohlantirishdan qo'rqamiz. Bu qanday bo'ladi? Allohni ogohlantirishdan qo'rqish u yoqtirmaydigan ishlardan chetlanish. U buyurgan ishlarni qilish bilan bo'ladi. Endi qarang, mana kofirlardan g'alaba qilib, o'sha kofirlarni yerlarida musulmonlar turishi uchun Alloh nima qilish kerak dedi shunda. Musulmonlarni birinchi darajada kofirlarga teng bo'ladigan darajadagi qurol aslaha bo'lish kerak dedimi? Yo'q. Kofirlarga musulmonlar adatlari teng bo'lish kerak dedimi? Yo'q. Kofirlarga musulmonlar iqtisodlari teng bo'lish kerak dedimi? Yo'q. Kofirlar musulmonlarga yoki musulmonlar kofirlarga, ya'ni ilm fanda teng-teng bo'lish kerak dedimi? Yo'q. Mayli bu narsalar hammasi kerak. Biz buni kerak emas deyotganimiz yo'q. A'iddu lahum masata'tu min quvva. Qodir bo'lganingcha quvvat tayyorlar degan. Lekin shu oyatda e'tibor bering, ularga teng-teng emas, qodir bo'lganingcha degan. Bizda kerakli narsa Allohning qonuniyatini, odamzodning qonuniyatidan ustun qo'yish ekan. Ana shunda kofirlar halok bo'lib, undada biz yashaymiz ularda. Buni aytar ekanmiz, ummatni birinchi darajalik hozirgi muammosi nima deganda, ba'zi johillar aytadiki, sizga ilm fanda orqada qolib ketganimiz deydi. Bekoringni aytibsan. Yoki adadimiz kam deydi. Bekoringni aytibsan. Molimiz kam, iqtisodda orqadamiz deydi. Bekoringni aytibsan. Bular mayli muammo, lekin haqiqiy muammo emas bu. Muammoni asl sababi biz odamzodning qonunidan, odamzodning maqomidan qo'rqamiz. Ey, sen nima deysan? Hozir bu g'arb yo'q qo'yadi, bitta bomba tashab. Sen o'ynashma, bu ruslar yomon. O'ynashma, bu xitoyliklar yomon, deb odamzodning maqomidan qo'rqadi, Allohning maqomidan emas. Odamzodning tahdididan qo'rqadi, Allohning tahdididan emas. Muammo mana shunda. Qolgan hamma narsalar, qolgan keyingi narsalar ular asosiy muammo emas. Buning tasdig'i tarixga qarasang ko'rasan, hech qachon musulmonlar tarix bo'lmaydi. Kofirlarga qurol aslahada, iqtisodda teng bo'lmagan. Mana payg'ambarimiz zamonida qarachi, kofirlarga tengmidi musulmonlar? Iqtisodda ham, qurol yarog'da ham yo'q. Adatda ham tengmas. Hech qaysi bir jangda adatda ham teng bo'lishmagan. Keyin aytdiki, mana mu'minlar nima qilar ekan qarang endi. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Ular istiftoh qildilar, ya'ni fath so'radilar. Ana shunda barcha jabbor zo'ravonlar va anid qaysarlar, ya'ni hammasi umidlari chippakka chiqdi deydi. Istaftaha degani talabul fath, fath talab qilish degani. Fath degani orani ochiq qilishlik. Kim talab qildi orani ochiq qilishlikni? Birinchi tafsiri kofirlar talab qildi. Istaftahu deganda ular, ya'ni kofirlar orani ochiq qilishlikni talab qildi. Ya'ni yuqoridagi mu'minlarga kofirlarni halok qilishlik haqida oyatlar kelganda, bu tabiiyki kofirlar ham eshitadi buni. O'shanda ular aytadiki, katta gapirasan, qani qo'lingdan nima keladi deydi. Oran ochiq qil. Maydonga tush, mart bo'lsang urushasanmi deydi-ku. Ana shu fath talab qildi ular. Qo'lingdan kelsa fath qilib yubor bizni deb katta gapirish kofirlar. Mana bunga o'xshagan oyatlar Qur'onda ko'pda. Itina bima ta'iduna in kunta minas sodiqin. Kofirlar aytishardi payg'ambarlarga qarab.
ha shunaqangi darajada rostgo'y bo'lsang, ya'ni zo'r ekansan deydi-ku. Qani o'sha tahdid qilayotgan narsalaringni olib kel bizga, deydi. Qo'ylar nima keladi degan ya'ni. Ana shu oyatning ma'nosi kofirlar fath talab qildi musulmonlardan. Qani fath qilib qo'lingdan kelsa dedi. Ammo bu o'zini ajalini chaqirish. Shuncha aytyapti oyatni davomida. Xor bo'ldi, umidsiz bo'ldi hamma zo'ravon qaysarlar deb. Ikkinchi ma'nosi musulmonlar fath talab qildi. Orani ochiq qilishlikdi. Mana Shoyb alayhissalomni so'zlarida o'tdikki yuqorida. Ularga ham kofirlardan shunaqa qilib yurtimizdan quvib chiqaramiz yoki millatimizga qaytasizlar deb tahdid qilgan payt Shoyb alayhissalom aytganlar musulmonlar bilan Robbana iftah baynana va bayna qavmina bil haqq va anta xayrul fatihin. Ey Robbimiz, biz bilan qavmimizning o'rtasini haq bilan o'zing oramizni ochiq qilgin, sen orani ochiq qiluvchilarning yaxshisidirsan. Ya'ni bularni bir yo'li qilgin endi deb duoibat qilish istiftah degani. Istiftah nima ekan? Oramizni ochiq qil deb kofirlarni duoibat qilish ya'ni. Ikkisi ham to'g'ri. Kofirlar qani qo'lingdan kelganini qil deyishligi ham bo'lgan va bo'ladi hamma zamonda. Va musulmonlar keyin Allohdan fath so'rashi bu ham hamma zamonda bo'lgan va bo'ladi. Mana hadisda kelgan kana nabiy sallallohu alayhi vasallam yastaftihu bi sa'alikil muhajirin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kambag'al bechora muhojirlar bilan fath talab qilar ekanlar. Mana qarang. Ya'ni ey Robbimiz, mana shu kambag'al bechora musulmonlarni rahm qil. Shu muhojir musulmonlarni yurtidan quvib chiqardi kofirlar bu bechoralarni. Bularga zulm qildi kofirlar. Endi o'zing oramizda ochiq qil bu kofirlar bilan deb o'sha bechora musulmonlarni Rasululloh vasila qilib duo qilar ekanlar. Ko'ryapsizmi biz nima bilan g'alaba qozonamiz? Ba'zi johillar o'ylagandek atom bomba bilan iqtisod bizni qo'limizga o'tishi bilangina emas. Aksincha kambag'al bechoralar bilan g'alaba qilamiz. O'zing qasang'i bo'lib kim qayrilarda tumtirqiy bo'lib qochib yuribsan, fathdan gapirasan deydi-ku. Ana shu tumtirqiylar bilan fath qilamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chunki shunaqa qilganlar muhojirlarda soalik deyapti. Qashshoq degani soalik degani. Bechora degani. Ana shu qashshoq bechora musulmonlar muhojirlar bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fath talab qiladilar degan. Chunki yana bir hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar hal tunsarun va turzaqun illa bi du'afaykum. Sizlar nusrat deyinglar ham, rizqlantirilishliginglar ham shu zaiflaring bilan bo'ladi deganlar. Katakon dimog'dorlar bilan emas. Endi va xoba kullu jabbarin anid dedi. Xoba nima degani? Xoba biror narsani ichib puk bo'lib bo'shab qolishi degani. O'zimizda cho'ntagini puch yong'oqqa to'ldirdi degan gap bor-ku. Ya'ni o'zi bir odam cho'ntagi to'la yong'oq bo'lsa xursand-ku. Dey ushlab ushlab qo'yadi, qarasa cho'ntagi to'la yong'oq. Ha shuncha yong'og'im bor deydi. Lekin u ahmoq o'ylamaydiki, bu yong'oqlarda ichida o'zi mag'zi bormi hali? Xursand bo'lishinga yetadi. Cho'ntagingga yong'oq to'ldi degani zo'r bo'ldi, qoning to'ydi degani emas. Ularni chaqsang keyin bilinadi, ichida yong'oq bormi yo'qmi o'zi. Inson tasavvur qiling, cho'ntagini to'ldirgan yong'oqqa keyin borib chaqsa puch chiqyapti. Yana chaqadi, yana puch chiqadi. Hammasi puch chiqsa, ana shu paytda qanday u odam tarvuz qo'ltig'idan tushib, umidsizlanib, xomush bo'lib qoladi. Aldanibman men deydi. Ana shu vaziyat, ana shu holati insonni arab tilida xoba deyiladi. Ya'ni buni bitta so'z bilan tarjima qilsak, umidlari chippakka chiqishi degani. Umidsizlanib qolish degani, xoba. Demak, kofirlar cho'ntagini puch yong'oqqa to'ldiradi. Bunday qovoramiz, bunday qovoramiz, hammani ushlab qamaymiz, deportatsiya qovoramiz, biz g'alaba qilamiz, yaqinda ham men qirilib ketasan, katta bir tergov boshladik yoki tintuv boshladik, ularni hammasini kuni bitdi deydi-ku. Hech qaysidan qo'rqmaydi. Cho'ntagini puch yong'oqqa to'ldiradi ular. Tarix mobaynida shunaqa deb kelgan bo'lar, cho'ntagini puch yong'oqqa to'ldirib, musulmonlar Allohdan fath talab qilar ekan, yuqorida aytilgan sabablarni qilib albatta. Bular hammasi umidsizlanar ekan oxirida. Xoba deyapti Alloh. Shuning uchun bir tafsirda xosiro deydi, ziyon ko'rgan ular dunyoda ham oxiratda ham. Umidlari chippakka chiqqan ularni, dunyoda ham oxiratda ham. Ana shuning uchun arab tilida qorni och odamni xavba deydi. Ichi puchda uni ya'ni. Bir joyga yomg'ir yog'sa-da, bir joyga suv tegmay qolsa, o'sha yerda ham xavba deydi. Tegmay qolgan o'sha yerga ya'ni. Maqsad ana shunday ular umidlari chippakka chiqdi degan. Keyin shuni bilingki, bu umidi chippakka chiqishi u kofirlarni faqat payg'ambarimiz zamonidagi kofirlarga tegishli emas ekan. Abu Jahlga, Abu Lahabga, Firavnga, Homonga tegishli emas faqat. Alloh aytibdiki, kullu jabbar deyapti. Kullu hammasi degani. Hamma zamonda va makondagi jabborlar. Ana shunday umidlari chippakka chiqadi ular.
Jabbor kim endi? Jabbor mutakabbir degani aslida. Jabaro aslida bir odamni majburlab hukmini o'tkazish degani. Allohni Jabbor degan ism bor, chunki hammaga Alloh hukmini o'tkazadi. Xohlasa xohlamasa odamlar. Faqat Alloh haqida bu bandani haqidagi deg emas, buni batafsil ma'lumotini Al-Jabbor ismini tafsirda aytdik. Allohga madh bo'l, bandalarga esa jabborlik ayb. Katta bir gunoh jabborlik. Zo'ravonlik desangiz ham bo'ladi jabborni. Katakonlik, diktatorlik desa ham bo'ladi. Qahrlilik, ya'ni bir ta'rifida aytishgan, jabbor shunday kishi ekanki, hech kimsani o'zini ustida haqqi bor deb o'ylamas ekan, ammo hammada o'zini haqqi bor deb o'ylaydigan odam ekan. Bu mana ko'pincha mana shunaqangi prezidentlarda, tog'ut diktator prezidentlarda bo'ladi. Hech kimsani meni ustimda haqqi bor deb o'ylamaydi. Mana xalqni meni ustida haqqim bor, bechoralarni meni ustimda haqqi bor deb o'ylamaydi. Faqat uni haqqi bor hammaga. U hammaga bilgan muomalasini qilish kerak. Hech kim unga bir narsa deb bo'lmaydi. Ana shunaqa odamni jabbor deyiladi. Jabborlar odatda haqqa nisbatan ana shunday jabbor va xalqqa nisbatan jabbor bo'ladi. Ana shular Alloh aytayaptiki, ular umidlari chippakka chiqqan. Anit kim endi? Anit anada so'zidan olingan qaysarlik degan. Masalan, yurmaydigan hayvonni, tuyani anit anud deyiladi. Yurmaydi-da, bo'ynini qayirsangiz ham yurmaydi. Bular haqqi qaysar ana shunaqa. Qancha dalil keltirsangiz ham, qancha tushuntirsangiz ham haqqi qaysarlik qilib o'tiraveradi, yurmaydi. Va haqdan uzoqlashgan deb ham tafsir qilishgan anitni, chunki tabiiy odam haqqi qaysar bo'lgandan keyin haqdan uzoqlashib ketaveradi. Mana shu ikki sifat bir-biriga bog'liq ekan, jabbor va anitlik. Inson qanchalik zolim, zo'ravon bo'lgan sari haqqi qaysar bo'lib qolar ekan, bo'yningiz kelmaydi. Shuning uchun Qur'onda ham, hadisda ham doim bu ikki sifat birga keladi, jabbor va anitlik. Masalan, Hud surasida Alloh aytgan: "Vattabau amra kulli jabbarin anit." Ot qavmi haqida, u ot qavmi hamma zo'ravon qaysarlar, jabbor anitlarga ergashdilar deydi. "Alqiya fi jahannama kulla kaffarin anit." Jahannamga barcha kuffor qaysarlarni otinglar. Mana bu yerda mush kaffor jabbor ma'nosida kelgan. Hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Yu'ta bi jahannam yawmal qiyamati." Qiyomat kunida jahannamni olib kelinar ekan. Jahannam xaloyiqqa nido qilar ekan: "Inni wukkiltu bi kulli jabbarin anid." Men barcha jabbor va anid qaysarlarga muvakkal qilinganman, ya'ni ana shularni azoblashga men buyurilganman deydi jahannam. Maqsad mana hadislarda ham, oyatlarda ham qarasak, jabbor anidlik bilan qo'shilib keladi. Musulmon odam jabbor bo'lmaydi shuning uchun ham. Yana Musa alayhissalom bir misrlikni urib o'ldirib qo'yganlar-ku, keyin ertasi kunda yana birini urmoqchi bo'lsalar, ana shunda u misrlikka aytgan: "In turidu illa an takuna jabbaron fil ard." Sen yerda jabbor bo'lishni istaysanmi degan. Shunda to'xtaganlar birda Musa alayhissalom. Musulmon odam jabbor bo'lmaydi, hammani urib kaltaklayveradigan zo'ravon. Bu kofirlarning sifati, haqqi odamni qaysar qilib qo'yar ekan. Endi ular haligi haqqa nisbatan rejalar chippakka chiqar ekan dedik-ku, yo'q qoraman, bunday qoraman degan gaplar. Aksincha umidsizlanib, haqdan va haqni yo'q qilishlikdan hamma orzu havaslar ular chippakka chiqadi. Shu bilan hammasi tugasa ham qaniydi, yo'q, endi ularga buni ortida jahannam bor. Bu dunyodan ketgandan keyin. Shuning uchun keyin oyatning davomida aytadiki, 16-chi oyat: "Min waroihi jahannam." Endi uning ortidan jahannam ham bor deydi. Dunyoda umidlari chippak chiqib, qutulsa ham qaniydi, yo'q, jahannam uni ortidan. Uni ortidan deganini ba'zilar ortidan deb tarjima qilsa, ba'zilar uni oldida deb tarjima qiladi, chunki hali oldindagi qiyomat. Ikkalasi ham to'g'ri, nisbiy narsa bu. Ortida, oldida degani nima bo'lganda ham shunga qo'shimcha degani. Hali jahannam bor endi. Zolimlarga qutulish yo'q, xullas. Biz mazlum bo'lsak nima bo'lamiz? O'lamiz, qutulamiz. Lekin zolimlarga o'lib qutulish yo'q, o'lib tutiladi ular. Endi jahannamda nima bo'ladi? Aytayaptiki, u jahannam olov degani tashqarisini yondiradi-ku. Bu yetmagandek, endi ularni ichidan ham yondirilishni istaladi. Ichidan ham yondiriladi, tashqaridan olovga qo'shimcha. Shuning uchun yuyusqo min ma'in sadid deyapti. Ularni yeringdan iborat suvdan sug'oriladi. Ichini yondirish uchun. Sug'oriladi degandan bilasizki, u ichmaydi o'zi uni. Uni majburlab ichiriladi. Sug'orish deganda maqsad ana shu. Xohlasa xohlamasa og'zini yirib, og'zidan quyiladi ana shu. Zahir mahringa ich degandek. Endi suvdan sug'oriladi deyapti. Bu suv emas, suv qayerda ekan jahannamiylarga? Suvdan maqsad shunchaki suyuqlik berdi. Suyuqlikni suv deb gapirilgan.
U suvni shuning uchun ham sifatida Alloh aytyaptiki, qanaqa suv? Sadid suvi u. Sadid degani arab tilida sodda suvdan olingan. Sodda degani to'silish degani, tisarilish degani. Jahannamdagi bu suyuqliklar shunaqangi suyuqliklar ekanki, uni bunday taqdim qilsang bir odamga, olib kelib ichiraman desang, uni sassiqligidan, jirkanchligidan, qaynoqligidan odam bunday orqaga tisariladi birdan. Masalan, bir narsa achib ketgan bo'lsa, bunday ochsang, gup-put deb uradi, birdan orqaga tisarilasang-ku, ana shunda sadid deyiladi arab tilida. Jahannamiylarga ana shunday bunday olib kelinsa, orqaga tisarilib yuboriladigan darajadagi sassiq, badbo'y, xunuk, qaynoq ichimlik olib kelib sug'oriladi ularga. U nimadan qilingan u tisarilib yuboriladigan darajadagi suv? Qotada rahimahulloh aytganlarki, jahannamiylarda terilari va go'shtlarini orasidan erib oqib tushgan yering qonlardan qilingan deganlar. Endi buni sassiqligini, jirkanchligini tasavvur qilavering. Qaynoq yana shuning ustiga. Muhammad ibn Ka'b al-Qurozi rahimahulloh aytganlar, tobiinlardan biri. U jahannam ahlining yuvindisi deganlar. Ya'ni jahannam olov daryolarida oqishganda erib-erib oqib tushgan yuvindilari va zinokorlarda avratidan oqib tushgan erib oqqan avratlaridan chiqqan yeringlar deganlar. Qonlar. Ularga ana shu olib kelib majburlab ichirilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Yuqarrabu ila fihi fayakrahuhu." Uni shunday og'ziga olib kelinganda u yomon ko'radi uni. Tisariladi dedi-ku. "Fa iza utniya minhu shawa wajhahu." Agar shunday unga yaqinlashtirilsa bu qaynagan yeringlar uni yuzini pishirib qo'yadi deganlar. "Waqa'at farwatu ra'sihi." Va uni shunday bosh terisi bilan yuzi oqib, ana shu ichimlikni ichiga oqib erib tushadi. O'zini basharasi ham shunday suyagi chiqib, quruq skelet qoladi miyasi. Shunday oqib tushadi terilari bilan qo'shilib haligi yeringni ichiga. Uni majburlab ichirilgach, u ichak chavoqlarini parchalab yuboradi, orqasidan chiqib ketadi parchalab deganlar. Nimaga bunchalik azob? Chunki bular o'sha ichlarida haqni qabul qilmagan. Ular haqdan ana shunday yonardi dunyoda. Haqni ichsa ana shunday kuyib yonib ketardi. Ana shuning uchun mana senga kuyish yonish deb tashqaridan yonish yetmagandek ichlaridan mana shunaqa yondiriladi ularda. Endi qanday ichadi buni deysiz mumkin. Qayerdan ichsin ham? Shuning uchun keyingi oyatda eshiting. 17-chi oyatda aytadiki, "Yatajarrauhu va la yakadu yusighuhu va yatihi al-mautu min kulli makani va ma huwa bimayyit va min waraihi azabun ghaliz." Uni yutishga harakat qiladi, hech uni o'tkaza olmaydi lekin. Unga har tarafdan o'lim keladi, lekin u o'luvchi emas. Va buning ortidan unga qalin azob bor deydi. Yatajarrauhu jur'a so'zidan olingan. Jur'a degani qultum degani. Ya'ni huplash, huplab yutishga harakat qilish. Tajarra degani bir narsani qultum qilib zo'rg'a yutish. Masalan, tomog'iz og'riganda ishib ketadi-da, tomog'izdan o'tmaydi, ozginadan yutasiz-ku sho'rvani boshqani. Harakat qilib zo'rg'a o'tkazasiz tomog'izdan. Ana shu narsani tajarra deyiladi. U yuqoridagi sasiyotgan yering qon qaynoqdi, ichmayman deb turib oladi tabiiyki, lekin og'zini yirib og'zidan quyiladi, majbur yutishga harakat qilib qultum zo'rg'a o'tkazadi tomog'idan. Vala yakad yusighuhu o'tkaza olmaydi deb qoladi deyapti. La yakadu degani biror narsani qilolmay qolishga yaqin qolish. Zo'rg'a qilish ya'ni. Yusig'u degani o'tkazish degani. Masalan, Alloh sut haqida aytgan labanan sa'ig'un tomoqdan yumshoq o'tib ketadigan ichimlik degan sutdi. Liqqit o'tib ketadi, siz bilan qolasiz-ku, sariyoqdek o'tib ketadi. Sariyoq ham sutdan chunki. Endi jahannamiylar o'tkazay demaydi deyapti, ya'ni o'tkaza olmaydi degani. Tomog'iga yopishib, zo'rg'a tomog'idan yutib o'tkazadi ichiga. Uni tepasida bir farishta turar ekan. Ibn Kasir rahimahulloh aytganlar, ichmayman desa uni gurzi bilan uradi deganlar. Alloh chunki oyatda aytgan, "Valaqum valahum maqami'un min hadid." Ularga temirdan iborat gurzilar bor jahannamda. Ichmayman desa kallasidan urib turiladi. Ana shu sabab zo'rg'a yutib, zo'rg'a o'tkazadi tomog'idan. Endi mana shuncha qiyinchilikka qo'shimcha o'lim yo'q. Dunyoda odam har qanaqangi azobdan o'lib qoladi, qutuladi shu bilan. Oxiratda o'lim yo'q. Shuning uchun aytayaptiki, "Yatihil maut min kulli makan va ma huwa bimayyit." Hamma tomondan unga o'lim keladi, lekin u o'lmaydi.
Ibn Abbos roziyallohu anhu aytganlar oyatni tafsirida jahannam azoblaridan har qanaqangi eng yengil azobni ham olib qarasang aslida insonni o'ldirish kerak, lekin o'lmaydi inson. Mana shu oyatning ma'nosi deganlar. Hamma tomondan unga o'lim keladi. Ya'ni dunyoviy miqyosda qarasang, u jahannamdagi har bitta azob o'ldirish kerak uni. Lekin u o'lmaydi. Suyaklaridan azob beriladi, paylaridan azob beriladi, terilaridan, go'shtlaridan azob beriladi. Har bitta sochini, tolasini tagida azob his qildiriladi degan. Har bitta tukuni tagida azob his qildiriladi. Ana shuncha oyatda aytgan la yuqdo alayhim fayamutu va yukhaffafu anhum. Ulardan bir azob, ularga bir hukm qo'yilmaydi hamki o'lsalar ular degan. Ya'ni o'lim farmoni berilmaydi ularga. Va ulardan yukhaffaf anhum yengillatilmaydi degan azob degan. Abadul abad ana shunaqangi o'limdan battar azob bilan azoblanaveradilar. Qurtubiy rahmatulloh aytganlar, ular doim sakrotul maut azobida turadi deganlar. O'lim sakroti talvasasi, ya'ni shunday og'riqki, hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la ilaha illalloh o'limni sakroti bor ekan deb terlab jonlari chiqqan Rasulullohni. O'lim qiyin narsa. Endi qarangki, ular abadiy abad ana shu o'lim azobida, undan battar azobda bo'ladi. Keyin aytadiki, va min varoihi azabun g'aliz. Va uni ortidan ham yo'g'on azob bor. G'aliz degani qalin degani, og'ir degani. Endi yuqoridagi azoblar borib-borib yengillab qolsa kerak deb o'ylamaslik uchun mana shu gap gapirilyapti. Ya'ni odam shunaqa-ku, bir narsaga turib-turib o'rganib qoladi. Yo'q, jahannam azobiga o'rganib qolish, yupanib qolish degan narsa yo'q. Borgan sari qattiqlashtirib borilaveradi. Fazuqu falan nazidakum illa azaba degan. Jahannamning azobini totinglar, azobdan boshqa narsani sizlarga ziyoda qilmaymiz. Borgan sari olov shiddati, azob shiddati kuchayib boraveradi, kamaymaydi. Endi bu qanaqa bo'ladi, bu yuqoridagi azobdan keyin yana og'ir azoblar borligi? Buni har xil misollarini aytganlar, masalan, hozir bu yerda yering qonlar bilan sug'orilayotgan bo'lsa, endi uni olib borib jahannamning ichidagi tubidagi zaqqum daraxtidan majburlab yediriladi deyilgan. Og'ir azob degandan maqsad ana shu. U ichiga odamni og'ir botaydigan jahannamning daraxti u zaqqum. Ichiga kirib odamni o'sib, ichidan hamma joydan teshib chiqadi odamni. Shoxalab u. Ba'zida bu yuqoridagi iring qonlardan keyin qaynoq suv azobi degan. Ichak chavoqlarini parchalayveradigan. Ba'zilar aytganki, bu ichidagi iring qon azoblaridan ichi yonganidan keyin tashqarisidan uni yana samum olovi jo'natilinadi, samum shamoli. Ya'ni issiq shamol. Ba'zilar aytganki, qalin azobdan maqsad issiqdan sovuqqa olib chiqilish, sovuqdan issiqqa olib chiqilish. Bunaqa paytda temir parchalanib ketadi hatto, lekin ularga mana shunaqa azob beriladi. Ba'zilar aytganki, nafas olishi bo'g'ilish azobi degan. Ya'ni ana shu yuqorida ichak chavoqlarini parchalab yubordi ularda dedik-ku, qaynagan yering. Tabiiyki, ana shunaqa paytda o'pkalarini ham parchalab yuboradi ularda. Ana shunda ular nafas olaman deb hiqqillab nafas ola olmay qoladi. Ular holatgacha oborilinadi nafas ola olmasdan. Keyin qo'yib yuboriladi, bir nafas oladi, yana keyin shunaqa qilib bo'g'ilinadi ularda. Bo'g'ish azobi bor jahannamda. Qurtubiy rahmatulloh aytganlar, ularni ortidan og'ir azob bor deganda tobutga solib azoblash degan. Ya'ni shunaqangi qizdirilgan temir tobutlar ana shuni ichiga tiqib bo'g'ib azob berilishlik. Yana bir misolini aytgan, ularni ruhi bo'g'ziga tiqib azoblanishi. Na chiqib ketmaydiki o'lsa. Odam bo'g'ziga tiqilganda ruh chiqib ketadi, shundan qutuladiki dunyoda. Yo'q. Bu na chiqib ketadi, o'lib qutuladi, na orqaga qaytadida shu ruh chiqish azobidan qutuladi. Bo'g'ziga olib borib azob berilaveradi ruhlar, ya'ni. Mana shu la yamutu fiha va la yahya oyatining ma'nosi deganlar. U yerda u o'lib bo'la olmaydi, yashab yasholmaydi degan. Maqsad mana bu narsalar zikr qilinishidan, demak, dunyodagi azobdan keyin halok bo'lish azobidan, jahannamda mana shuncha azob ularni kutyapti. Endi bir savol qoladi-ku. Kofirlarda ham amal bo'ladi baribir. Ular ham o'zlaricha yetimlarga yaxshilik qilgan, hayvonlarga yaxshilik qilgan, kambag'allarga yaxshilik qilgan bo'ladi. Qayerga ketadi mana shuncha amallari? Biz qilgan nima yaxshiligimiz yo'qmi? Biz quruq jahannamda yonamizmi degan savol ularda ham bo'ladi. Ba'zi bir johillarda ham shunaqa savol qiynaydi. Jahannamda yonadi deysan, bular shuncha ish qilyapti deydi. Bu qilgan amallar ularda hammasi kul kabi havoga sochilingan, ya'ni habata bo'lgan. Alloh ularga dunyoda qilgan amallariga mukofot bergan. Mana bu keyingi 18-oyatda keladi. Masalul ladina kafaru bi robbihim a'maluhum
karomadin ishtaddat bihir rihu fi yawmin asif. Kofir bo'lganlar, robbilariga kofir bo'lganlarning amallarining misoli qattiq shamol kunida shamol qattiq esgan kulga o'xshaydi degan. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, qilgan kasblardan hech bir narsaga qodir bo'lmaydilar. Zalika huwa ad-dalalul ba'id, ana shu uzoq zalolatdir deydi. Inshaalloh keyingi darsda mana shu zarbul masal kofirlarning amallari kulga o'xshatilmasligini tafsiridan davom ettiramiz. 18-oyatdan